Assalomu alaykum. Registon o'quv markazi Mirzo Ulug'bek filialining matematika fizika fani o'qituvchisi Adhamjon Mahmudov bo'laman. O'tgan darsimizda sizlar bilan biror bir sonning qismini topishni o'rgangandik, berilgan qismini topishdi. Shunga oid masallarimizni davom ettirib, mavzuni mustahkamlashga harakat qilamiz. Avtomashina bakiga 60 litr benzin quyilgan. Toshkent dengiziga borish uchun bakdagi benzinning 2/5 qismi sarflanibdi. Xo'p, keyin Chirchiqqa borish uchun esa 1/12 qismi sarflanibdi butun benzinni. Demak, bakda oxirida necha litr benzin qolgan degan savol. Demak, jami bakimizda jami benzinni ko'ramiz. Xo'p, benzin deb yozib olamiz. Bu jami benzin. Demak, biz harakatga avtomobilda harakatlanishdan oldin 60 litr benzin quyib olgandik. Toshkent dengiziga borish uchun. Demak, Toshkent dengizi va bu yerga borish uchun men avtomobil bakidagi jami benzinning 2/5 qismini sarfladim. Demak, 60 litrning 2/5 qismini topaman. Demak, 60 ni 2 ga ko'paytirsam 120 va uni 5 ga bo'laman. Demak, bo'ladigan bo'lsam jami 24 litr benzin sarfladim. Endi savolimizning davomida endi Chirchiqqa borish uchun jami bakdagi hamma benzinning 1/12 qismi sarflandi deyapti. Demak, avtomobilda Chirchiqqa borish uchun jami benzinim 60 litr, uning 1/12 qismini sarfladi. Demak, hisoblaydigan bo'lsam, 60 ni 12 ga bo'lsam 5 litr benzin sarflagan bo'ladi. Demak, sarflagan hamma benzinni topish uchun Toshkent dengiziga borganda sarflagan benziniga Chirchiqqa borganda sarflagan benzinni qo'shishim kerak. Demak, 29 litr benzin sarflabdi. Savolimiz bo'yicha bizdan qolgan benzin hajmini so'rayapti. Demak, umumiy bakdagi benzinimiz 60 litr. Undan sarflagan benzinimizni ayirib tashlasak, demak, harakat oxirida bizda 31 litr bakda benzin qolgan ekan. Demak, biz sizlar bilan sonning oddiy qismini topishni o'rgandik. Keyingi savollarimizda sonning qismiga ko'ra o'zini topish kabi murakkab masalalarni ham o'rganamiz.